20 asr o'zbek she'riyati turkumidan Usmon Azim. O'zbek adabiyoti va she'riyatining betakror iste'dod sohiblaridan biri Mayakovskiy mukofoti laureati, taniqli shoir, yozuvchi, dramaturg va tarjimon Usmon Azim 1950 yili Surxondaryo viloyatining Boysun tumanida tug'ilgan. Shoir shu paytgacha o'nlab she'riy to'plamlar, qator dramalar e'lon qildi. Usmon Azimning Holat, Insonni tushunish, Ko'zgu, Surat parchalari, Ko'z kabi o'nlab she'riy to'plamlari qo'lma-qo'l bo'lib o'qilmoqda. Talantli shoir shu kunlarda kuch-quvvatga to'lgan, muntazam ijod qilayapti. Endi shoir she'rlaridan diqqatingizga havola qilamiz. Marhamat, tinglang. Yiqildi dunyoning suyanchiqlari, toshga suyansam ham botaman g'amga. Dunyo soatlari, uyg'on chiqlari, hamma og'riqlarni quydi badanga. Seni so'zlaringni eshitmayman men, ammo barcha darding yuragimga jo. Dunyoni tark etdim, eshikdaman men. Shu anda qaytadan bo'lyapman barpo. Yulduzlar boqadi ko'kdan angrayib. Ismingni faqat aytaman. Mana toza bo'ldi birdan manglayim. Xudo qismatimni yozar qaytadan. Kudradi quyosh, it soya izlab yer kavlaydi. Qo'ylar bir-birlarining pinjiga bosh chiqib, quyoshdan asrarlar o'zlarini. Shamol yo'q, olislarda yolg'iz-yolg'iz quyunlar erinib aylanar. Olislarda jimirlab ko'rinadi tog'lar. Olislarda mening labim esa qaqragan. O'ra-o'raman, barmoqlarim tikanga to'lgan, saman yig'aman. Olislarda esa ketish kerak. Saratoni tugamaydi bu joylarning. Bu yerlarning suvi yo'q. Bu yerlar suvini menga bermaydi. Chanqab o'lib ketaman bu joylarda. Toproqlik og'ir, bir yonishda bir parcha sapal bo'lib qolishim mumkin. Suvga to'ydim. Suvdan boshqa menda hech narsa yo'q. Shaklsizman. Istagan idishning shakliga kiraman. Turfa xalqob bo'laman. Sahillar xohishiga ko'ra aylanaman. Alla qanday ko'lga. Xullas, suyagimdan judoman. Suyagizimni oqqizib yubordi bu umr. Ketish kerak. Havoga ketish kerak. Qanotlarimni yoyib uchgani, ammo bu havo degani buncha bo'sh. Tutup bo'lmaydi. Bag'ri keng dunyoga jo bag'ridan, ammo vazn paydo qildingmi sig'maysan unga. Tashlab yuboradi yerga bir tosh kabi. Qushlar kumayli. Tutunlarga nima bor? Bo'lib ketdim. Changlarga nima qiladi bu yerda? O'pkam to'ldi. Ketish kerak. Olovga ketish kerak. Yongani faqat yonish poklaydi odamni. Faqat yonish vujudni yo'q qilar. Bir men kuysam nima bo'pti? Qismatdan qochib bo'lmaydi. Kulu ham qolmadi vujudimning. Kim aytdi ruh uchadi deb? Ruhim benajot yorib turar alanga ichida. Olov tark etar meni. Men nimaga aylandim? Bir parcha sapalga ketish kerak. O'sha sahroga men bir parcha sapal, toproqqa ko'milib yotay.
hech narsaga umid qilmasdan dunyoni shunday o'zimga yig'ib yotayki, kelgusining xayolkash bir toproq qazari meni topib olsa, so'z topolmay qolsin biraz, biraz lablari titrasin, sevgilisiga bu sopolni so'zlab bersa, ko'zlari biraz yoshlansin uning, so'ng muzeyda qo'ysinlar. Suv topib toproq topmagan, toproq topib suv topmagan meni, havoni yumshoq degan, olovni bo'shang degan meni, meni sopolning tagida bu lavha tursin. Bu odam dunyoning to'rt unsuridan unsuriga to'ymay, beshinchi unsur izladi. Ehtimol o'zi aylangandir beshinchi unsurga, ehtimol yuqoridagi taxminlarimiz faqat taxmindir, unga mehr bilan tikiling. Ehtimol mehrdan boshqa unga hech narsaning keragi bo'lmagandir. Hech kim bilan ishim yo'q. Bir o'zim yashayapman. Dunyodan kengligini sezdim yuragimning. Men uni bir tomchi yoshimga jo etolsaydim, yuragim bir tomchi yoshga aylanguncha necha dunyoning umrini yashayman. Faqat tez-tez o'lib turish lazım. Faqat uzluksiz tirilib turish shart va bir barglikning muntazam tutrog'i kerak menga va bir ildizning bu barkka sadoqati. Hamma narsa o'tadi. Faqat qolsa ko'z yosh qoladi. Bu dunyoning chegarasini faqat ko'z yosh buza olar. Cheksizlikdan nari olmasday yaraqlaganda Tangrim jirkanmaydi undan. Tangrim jiddiy baqar unga. Tangrim o'z zarasiga qaraganday unga qaraydi. Qator-qator saf-saf bo'lib afkor-afkor yo'q-yo'q bo'lib, daf-daf bo'lib, hayf-hayf bo'lib odamzod bu dunyodan o'tib borar. Navbat bilan tizilganlar, ezganlaru ezmaganlar, ezilganlar, xudo degan tangrini bir sezmaganlar, odamzod bu dunyodan o'tib borar. Yugurgilab, bir-bir basib, o'ynab, bu dunyoning yolg'onidan so'ylab, goh qarnini, goh qadrini o'ylab, odamzod bu dunyodan o'tib borar. Davlatmandu xorizorlar, bechoralar, dili butu, dili yo'g'u, dil paralar, hukm farmo pashshalaru fuqarolar, odamzod bu dunyodan o'tib borar. Bu qaroyir yutmoqlikdan talmagaydir, o'lim aslo o'z kasbidan talmagaydir, va darg'a bir kastirik qolmagaydir, odamzod bu dunyodan o'tib borar. Qarayman-u yuragimda tugar bardosh, qanday qilib sizni asray qon qarindosh, ko'zimda yosh, ko'nglimda yosh, so'zimda yosh, odamzod bu dunyodan o'tib borar. Lanat aytib, rahmat aytib, sukut aytib, nola aytib, g'oyat aytib, odamzod bu dunyodan o'tib borar. Qator-qator afkor-afkor munchoq kabi tizilishib, ingichka il bu hayotdan uzilishib, odamzod bu dunyodan o'tib borar. Birodarim, balandman deb etma g'urbat, men dil bo'ldim. Hech qursa sen bo'lgin suhbat, men ham g'urbat, men ham turbat, sen ham turbat, kelsa navbat, odamzod bu dunyodan o'tib